Bugun 21:00 Suriya O'zbekiston Qizil Burgutlar haqida nimalarni bilishimiz lozim. Bugun O'zbekiston terma jamoasi Sharjada Suriya terma jamoasi bilan o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazadi. O'quvchilarimiz e'tiboriga Suriya terma jamoasi haqidagi ma'lumotlarni keltirib o'tamiz. Suriya Osiyoning eng kuchli terma jamoalari qatoriga kirmaydi. Shunga qaramay, ushbu jamoa xalqaro maydonda bir qator yutuqlarga erishgan. 1958-yilda Suriya jahon chempionati saralashida ishtirok etgan. Shu tariqa mundial saralashida qatnashgan Osiyoning dastlabki jamoalardan biriga aylangandi. Aslida bu jamoa 1966-yilgi mundial saralash bosqichida Isroil bilan birga Yevropa qit'asi saralashida ishtirok etishi lozim bo'lgan. Biroq Afrika va Osiyo qit'a jamoalarining boykotiga qo'shilgan hamda saralashda qatnashdan bosh tortgan. Ushbu jamoaga xuddi biz kabi hech qachon mundial final bosqichiga chiqish nasib qilmagan. 1986-yilda Suriya jahon chempionatiga chiqishga juda yaqin kelganda, ammo Iroqdan uchralgan mag'lubiyat tufayli mamlakat orzusi amalga oshmay qolgan. 2014-yilgi saralash bahslarida Suriya safida mumkin bo'lmagan futbolchi Jord Murod harakat qilgani uchun FIFA jamoani diskvalifikatsiya qilgandi. Bu o'yinchi Shvetsiya yoshlar terma jamoasi safida o'ynagan va boshqa jamoa safida o'ynashi uchun FIFA dan ruxsat olishi lozim bo'lgan. 2018-yilgi mundialga chiqish uchun ham Suriya juda yaqin kelgandi. 3-chi saralash bosqichida ushbu jamoa O'zbekiston bilan bir guruhdan joy olganini o'quvchilarimiz juda yaxshi eslashsa kerak. Suriya oxirgi turda Eron bilan Tehronda durang o'ynab 3-chi o'rinni egallagan va play-offga chiqqandi. O'zbekiston esa 4-chi o'ringa tushib qolgan. Play-offda Suriya Avstraliya bilan tengma-teng o'yinlarda umumiy hisobda 2-3 hisobda yutqazib qo'ygan. Qizil Burgutlar o'z tarixida 6 bor Osiyo Kubogi final bosqichida ishtirok etgan. Biroq har safar musobaqani guruh bosqichidayoq yakunlashga majbur bo'lishgan. 2019-yil yanvar oyida Birlashgan Arab Amirliklarida o'tgan Osiyo Kubogida Avstraliya, Yordaniya va Falastin bilan bir guruhdan joy olgan bo'lajak raqibimiz Falastin bilan durang o'ynagan, 2 marta mag'lub bo'lgan va 4-chi o'rinda qolgandi. 2012-yilda Suriya G'arbiy Osiyo Kubogi finalida Iroqni mag'lub etib, ilk bor chempionlikni qo'lga kiritgan. Hozirga qadar aynan mana shu g'oliblik jamoa uchun eng so'nggisi va eng yirigi bo'lib qolmoqda. Pandemiya tufayli Suriya terma jamoasi 2020-yilda hozirga qadar umuman o'yin o'tkazganicha yo'q. Bu jamoaning eng so'nggi o'yini 2019-yilning 19-noyabr sanasida Jahon chempionati 2022 saralashi doirasida Filippinga qarshi bo'lib o'tgandi. Dubayda kechgan bahsda Suriya 1-0 hisobida zafar quchgan. Suriya terma jamoasi laqabi Qizil Burgutlar, Konfederatsiya OFK bosh murabbiyi Nabil Ma'lul, Tunis Sardor Omar Al-Soma eng ko'p o'yin o'tkazgan futbolchi, Musa Balxush 88 o'yin, eng ko'p gol urgan futbolchi, Firas Al-Xatib 36 gol, uy stadioni Abbosiyan va Aleppo xalqaro stadionlari, FIFA kodi Sir, FIFA reytingidagi joriy o'rni 79, 2020-yil 2-oktyabr. Birinchi rasmiy o'yin 1949-yil 20-noyabr Turkiya Suriya 7-0 mag'lubiyat. Eng yirik g'alaba 1997-yil 4-iyun Suriya Maldiv orollari 12-0. 2001-yil 30-aprel Suriya Filippin 12-0. Eng yirik mag'lubiyati 1949-yil 25-noyabr Gretsiya Suriya 8-0. 1951-yil 16-oktyabr Misr Suriya 8-0. O'zbekiston terma jamoasi Suriya bilan shu kunga qadar 5 marta o'zaro o'yin o'tkazgan. Natijalar tenglikni ko'rsatmoqda. Ikkala jamoa ham 2-dan g'alabaga erishgan va bir bor durang qayd etgan. E'tiborlisi O'zbekiston terma jamoasi ikkala g'alabani ham Toshkentda qo'lga kiritgan. Suriyaga qarshi 2 bor neytral maydonda o'ynaganmiz va 2 bor yutqazganmiz. Dastlabki bahs 1996-yil Birlashgan Arab Amirliklari mezbonlik qilgan Osiyo Kubogida bo'lib o'tgan. O'shanda Suriya 2-1 hisobda zafar quchgan. Biroq ikkala jamoa ham guruhda qolib ketishga majbur bo'lgandi. Bizdan yagona golni Neftchi a'zosi Sergey Lebedev penaltidan urgandi. Navbatdagi 2 o'yinni ko'pchilik yaxshi eslaydi. Jahon chempionati 2018 saralashi doirasida dastlab Toshkentda o'tgan bahsda vakillarimiz Aleksandr Geynrixning urgan yagona goli evaziga g'alaba qozonishgan. Suriyadagi siyosiy vaziyat tufayli Malayziyada tashkil etilgan uchrashuvda esa Suriya so'nggi daqiqalarda Omar Harbin tomonidan kiritilgan gol evaziga zafar quchgandi. 2018-yil Toshkentda o'tgan o'rtoqlik uchrashuvida 1-1 hisobi qayd etilgan. Bizdan Marat Bikmayev penaltidan gol urgan va hisobni ochgandi. Bunga Omar Al-Soma javob bergan. 2019-yil yana Toshkentda kechgan o'rtoqlik bahsida O'zbekiston terma jamoasi 2-0 hisobda zafar quchgandi. Eldor Shomurodov dubl qayd etgan.
Suriya noyabr oyida Birlashgan Arab Amirliklarida ikkita o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazadi. Bugun O'zbekiston bilan 16-noyabrda Yordaniya bilan Nabil Malul mazkur yig'inga 27 nafar futbolchini chaqirdi. Ulardan 7 nafari legioner hisoblanadi. Ro'yxatda Shvetsiya, Turkiya, Ruminiya, Saudiya Arabistoni, Qatar, Iroq va Misr chempionatlarida o'ynaydigan futbolchilar bor. Suriya terma jamoasi yulduzi Omar Al-Soma bu yig'inga chaqirilmagan. Yana bir bor eslatib o'tamiz, Suriya-O'zbekiston uchrashuvi 12-noyabr, ya'ni bugun Toshkent vaqti bilan soat 21:00 da start oladi. Bahs Sharja stadionida bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Qadrli do'stlar, ushbu bahsdan qanday natija kutyapsiz? O'z izohlaringizni, o'z taxminlaringizni kommentlarda qoldiring. Mazmundagi harakatini kuzatyapman, shomirradi. O'yin qoidasi buzilmadimi? Buzilmadi. Odil Ahmedov olib qo'ydi. Shomurodovga uzatib bergan to'p. Gol! Eldor Shomurodov darvozabonning oyoqlari orasidan to'pni kiritayapti. Odil Ahmedov yuvilir uzatma. Sekin deb o'ylagandim, ammo Eldorga kifoya qildi o'sha uzatma ham. Uchrashuvning dastlabki daqiqalaridan o'zi boya olqishlar to'g'ri bo'lgan ekan. Odil hamda Eldor Shomurodovga to'g'ri. O'sha eng baland olqishlar to'g'ri yangragan ekan, hisob ochildi. Kayfiyat zo'r, yana boshlab oldik. Muhimi, mana shu asosiy futbolchimiz ko'z tegmasin. Men ushbu futbolchining o'yinini Andrey Shevchenkoga o'xshatib boryapman. O'sha Osiyo chempionatida porlagan paytlari, Odil Ahmedovning xatti-harakatiga e'tibor bering. Sekin u keyin yetib borib darvozabonning oyoqlari orasidan Ibrohim Olma oyoqlaringning orasidan to'p o'tkazib yuboraman degan mazmunni cho'zilib bo'lsa ham Eldor Shomurodov zarbani yo'llayapti, qarang. Hujumchi mana shunday bo'lish kerak. Hujumchi yarimta imkoniyatdan ham foydalanib ketish kerak. Hisob ochildi. 1-0. Suriya terma jamoasi Osiyo chempionatida yomon ishtirok etmadi, lekin natija zo'r bo'lmadi. Zarba! Aytdim, 2-0 qilish kerak edi deb. Rahmat Eldor. Seni o'stirgan ota-onangga rahmat. Ustozlaringga rahmat. Seni o'stirgan shu futbol akademiyasiga rahmat. Barcha ustozlarga birinchi bo'limda ko'rsatgan o'yin uchun mana shu efirda minnatdorchilik izhor etaman. Mahalladoshlariga, qarindoshlariga, barchaga. Bittagina imkoniyat bo'ldi. Gol odamga aylanib boryapti. Eldor Shomurodov. Gol odam, qarang, ochilyapti. Ofsayd yo'q. To'pni to'xtatyapti, to'xtatmadi ham. Va darvozabonning nozik nuqtasini payqay olyapti. To'g'ri, oyoqlari orasidan urmadi bu safar. Lekin nima farqi bor? 2-0. Nima uchun bu 2-0 hisobida chiqib ketishimiz yaxshi edi dedim. Hektor Kuper o'yindan oldin bergan intervyusida matbuot anjumanida ko'p futbolchilarni ko'rib olishim kerak degan mazmunda gapirgan gap esimga tushdi. Uning uchun esa hisob xotirjamroq holatni